Salom. YouTube'ning tavsiyalar lentasidan bizni tanlaganingiz uchun tashakkur. Siz to'g'ri tanlov qildingiz. Chunki atrofingizdagi hamma narsa va siz bilan sodir bo'layotgan voqealar haqida haqiqatni, ishonchli do'stni qidirayotgandirsizki, bizni tanladingiz. Tasodifiyliklar bo'lmaydi, siz buni bilasiz albatta. Barcha tasodifiyliklar aslida qonuniyatdir. Buni ham inkor etmassiz. Shu qonuniyatga ko'ra, agar siz ushbu videoni faqat qiziqishdan bosgan bo'lsangiz ham, demak bu sizning yaxshi amallaringiz tarozisida yetishmayotgan amallardan va xabarlardan bittasi. Ushbu kanal faqat haqiqatni qidiruvchilar uchun va yosh, jins, diniy e'tiqod, ijtimoiy mavqe, sog'liq holati yoki hozirgi vaziyatdan qat'iy nazar uni tushunishni xohlovchilar uchun yaratilgan. Mutlaq haqiqat hamma narsada mutlaqdir va agar siz rozi bo'lsangiz, u sizning hayotingizni, hatto o'zingizni ham o'zgartirib beradi. Lekin u hayotingizni siz xohlaganingizcha emas, balki siz uchun zarur bo'lgan tarzda o'zgartirib yuboradi. Shu sababli o'zgarishlarga tayyor turing, chunki u mutlaqdir. Faqat u biladi sizga nima kerakligini, siz esa bilmaysiz. Kanalning har bir videosi siz uchun mutlaq haqiqatni ketma-ket va tomchilab ochib beradi. Shunda sizning kichkina, cheklangan miyangiz og'riqsiz kengayib boradi. Haqiqat achchiq bo'ladi, bilasiz. Ammo unga shaksiz ishonsangiz, u sizga lazzat beradi. Shu sababli kanalimizning ma'lumotlari sizning idrokingiz uchun xavfsiz bo'lishi maqsadida quyidagi 4 ta qoidaga amal qilishingiz kerak bo'ladi. Birinchi qoida: bir haftada faqat bitta videomizni ko'rib tinglang. Shunda aqlingiz bir darsning ma'lumotini o'zlashtira oladi. Xotirangiz uni mustahkamlay oladi va ongingiz hozirgi tanangizda mavjud bo'lgan mutlaq haqiqatning qismi miqyosigacha kengayib ulguradi. Ikkinchi qoida: har bir videoni aqlingiz, ongingiz va xotirangiz ushbu videodan berilayotgan ma'lumotni to'liq o'zlashtirguncha qayta ko'ring va tinglang. Shuningdek, har bir darsdan keyin bir hafta davomida uy vazifasini albatta bajaring. Uy vazifalaringizni baholab yo'naltirib beradigan ustozga ehtiyojingiz bo'lsa, Telegram kanalga qo'shiling. Zikriyona Music. Uchinchi qoida: kanalimiz orqali sizda ochiladigan eng nozik va tuyg'uli fikringizni hech kimga aytmang, toki eng yaqin insoningiz sizga "Sen o'zgarding, seni tanib bo'lmaydi, sen aqlli, tinch, o'ziga ishongan, mustaqil kishiga aylanding" demaguncha aytmang hech kimga. Ha, odamlardan bunday maqtovlarni eshitasiz, chunki mutlaq haqiqat o'z izlovchisiga mutlaq ustunlik va afzallik sifatlarini beradi. 4-chi qoidamiz: ular sizga shunday deya boshlaganlarida ularga kanalimiz havolasini uzating va ular bilan birga mutlaq haqiqatni kasb etishda bardavom bo'ling. Lekin ulardan o'zingizdagi yutuqlarni kutmang. Hech narsani kutmang. Faqat o'z ustingizdan ishlashda davom eting. Yodda tuting, mutlaq haqiqat bu siz emas. Sizda faxrlanish uchun hech vaqo yo'q.
U sizning afzalligingiz. Siz faqat uning bir qismisiz va uni kasb etish orqali xizmat qilasiz. U esa uni kasb etishga intiluvchilarni sevadi. Endi birinchi dars mavzusiga o'tamiz. Qarama-qarshiliklar dunyosi yoki ikkisimonlik dunyo. Dunyo siz ko'rayotgan, eshitayotgan, his qilayotgan, tushunayotgan, bilayotgan, foydalanayotgan va unda yashayotgan hamma narsadir. Bularning hammasi dunyodir. Siz yashayotgan dunyoning barcha sohalari ikkita qismdan tashkil topgan. Yoki ikkita qismni, ikkita tomonni, ikkita qarama-qarshilikni o'z ichiga oladi. Boshqalar, ya'ni shartli ravishda 3-chi, 4-chi, 5-chi, 10-chi, minginchi, millioninchi tomonlar, algoritmlar, gologrammalar shu ikkita asosiy tomonlarning ichida joylashgan. Hozir biz yashayotgan butun dunyo faqat ikkita tomondan iborat. Bu tomonlarga istalgan nom berish mumkin. Ularga minglab nom va ta'riflar mavjud. Lekin barcha ta'riflar dunyoning faqat ikkala qismidan birini nomlaydi. Keling buni ko'rgazmali tarzda ko'rib chiqaylik. Ekranimizni ikkiga bo'lamiz va dunyoning ta'riflarini tegishli tomoniga yozib boramiz. Masalan, chap tomon, o'ng tomon, boshlanish, tugash, qorong'u, yorug', yaxshilik, yomonlik, yuqori, past, sharq, g'arb, shimol, janub, erkak, ayol, qiz, o'g'il, issiq, sovuq, xursandchilik, g'amginlik, yaxshi, yomon, do'zax, jannat, to'q, och, boy, kambag'al, badavlat, qashshoq, aqlli, ahmoq, olim, johil, kasal, sog'lom, sevimli, jirkanchli, do'st, dushman, kun, tun, quyosh, oy, yer, osmon, sayyora, yulduz, materiya, ruh, yoqimli, yoqimsiz, uxlash, uyg'oq bo'lish, ishlaydi, ishsiz, mehnatkash, yalqov, kuchli, nimjon, tug'ilgan, vafot etgan, men, u, biz, ular, qadrdon, begona, yaqin, uzoq, tez, sekin, qattiq, yumshoq, silliq, g'adir-budur, sukunat, shovqin, navo, gumburlash, osoyishtalik, urush, jang, xotirjamlik, vahima. Shu kabi so'zlar tugamaguncha shunday davom ettirish mumkin. Mutlaq haqiqatning birinchi darsidan olishingiz kerak bo'lgan asosiy dars bu: biz yashayotgan dunyo faqat ikkita yarimdan iboratmi degan birinchi haqiqatga ishonch hosil qilishingizdadir. Buni barcha mavjud usullar bilan o'zingizga isbotlab bering. Shunda aqlingiz oxir oqibat siz bilan kelishadi. Siz juda aqlli insonsiz va istalgan haqiqatni o'zingiz isbot qila olasiz. Shu video ostidagi sharhlarda butun dunyo faqat ikkita yarim ekanligiga
O'zingizni qanday ishontirganingizni yozing. Birinchi darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'ling.